Aziz teletomoshabinlar, efirda onlayn shifokor dasturi, dasturimiz davom etadi. Donorlarimiz aytgandek, har bir narsani davosi vaqt. Shuning uchun vaqtni, fursatni qo'ldan boy bermasdan navbatdagi savolimizga o'tamiz. Assalomu alaykum. Onlayn shifokor ko'rsatuviga savolim bor edi. Assalomu alaykum. Onlayn shifokor dasturi muxlislari. Kasallikni davolashdan ko'ra uni oldini olgan afzal deydi dono xalqimiz. Hozirgi koronavirus pandemiyasi paytida masofada turib onlayn orqali muloqotda bo'lishlik har bir sohada kuzatilyapti. Shu jumladan salomatlik yo'nalishi bo'yicha bemorlarimizga qo'limizdan kelgancha ma'lum darajada yordam bersak, biz ham ushbu holatga o'z hissamiz qo'shgan bo'lamiz deb o'ylayman. Telegram raqamlarimizga murojaat qilgan aziz muxlislarimizni, demak, savollarini o'qib eshittiraman. Tomosha qiling. OKMK telekanalidan uzoqlashmang. Abdullatif Ergashev, yoshim 40 da, meni belim qattiq og'rib turadi. Avvallari unchalik emas edi. Bir tomonim oyog'im ham og'riy boshladi. Yotganimda ham qiynalayapman, yurishlarim qiyinlashyapti. Bunga 2 yildan oshdi. Avvallari hech qanaqa kasal bo'lmaganman. Ishim unchalik og'ir emas. Mana shu kasalligimni davosini qanday muolajalari va qanaqa davosi bor deya murojaat qilyaptilar. Marhamat, shifokorimizga ushbu savolimizni yo'llaymiz. Bu shikoyat bel sohasidagi og'riq bir nechta kasalliklarda kuzatiladi. Mana bu ekranlaringizda ko'rinib turgan Telegram va Instagram raqamlarimizga o'zingizni qiziqtirgan savollar bilan bemalol murojaat qiling. Biz siz istagan quyidagi shifokorlar bilan onlayn tarzda sizni savollaringizga javob izlaymiz. Demak, OKMK telekanalidan uzoqlashmang. Hamisha sog' salomat bo'ling.